Senatning reglament va axloq komissiyasi Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevga nisbatan qat'iy ogohlantirish e'lon qilib, unga 3 oylik sinov muddati berdi. Ushbu jazo qanchalik o'rinli, qanchalik asosli va qanchalik natijali? Mazkur masalani bugun biz taniqli jurnalist va bloger Nozim Safariy bilan muhokama qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aytingchi, bu jazo qanchalik o'rinli bo'ldi G'aniyevga nisbatan? Qanchalik o'rinli degan savolga javob beradigan bo'lsak, Shuhrat akam o'zlari aytganlar kabi, ular har qanday jazoga munosib edilar va bu jazoga ham munosib, bundan qattiqrog'iga ham aslida munosibligini yaxshi bilamiz. Lekin Senat shunday qaror qildi, aynan keskin ogohlantirish bilan jamoatchilikni qaysidir ma'noda bu narsa tinchlantirdi. Lekin jamoatchilik Senatdan ko'proq qat'iyroq, keskinroq jazo kutgan edi. Shuhrat G'aniyev o'zining so'qong'ichiligi bilan, qattiqqo'l rahbarligi bilan ancha yildan beri mashhur ommaga. Unga u haqida u bilan bog'liq bir qancha shunday bahsli holatlar yuzaga chiqqan, u butun boshli tuman aholisini haqorat qilgan va davlat rahbarini o'zi ham uni qat'iy ogohlantirgan. Lekin shuncha rahbarga nomunosib ishlar qilgan bo'lsa ham, nega u hali ham o'z o'rnida qolib ketmoqda? Shuhrat G'aniyev dilbar shaxs, dilbar inson, ajoyib inson. Men shuncha bo'lgan voqealarni kuzatib, jazosiz qolayotganligini kuzatib, bitta narsaga amin bo'ldimki, unda bir qandaydir yashirin ichki qudrat bor. Va men bu inson bilan oxirgi paytlarda ruhlanib ketyapman. O'zi yerim sirimga ishonmaymanda, lekin portretlarni chiqartirib uyimga qo'ymoqchiman. Balki omad keltirar bu narsa. Chunki shunchalik jazolardan quruq qolish baron Muhammadga o'xshagan, o'tda yonmas, suvda o'tmas darajadagi inson. Balki portreti mana uyimda ham menga omad keltirar qanaqadir. Bu juda bir g'alati vaziyat, g'alati vaziyat. Shuhrat G'aniyev juda so'qong'ich. O'zbekistondagi so'qong'ich hokimlar orasida eng bir yorqin vakil deb aytsak bo'ladi. Demak, qandaydir sabablar borki, u o'z o'rnida mustahkam turibdi. Aytishlarga qaraganda, u barcha qo'yilgan talablarni, barcha buyruqlarni, yuqoridan kelgan buyruqlarni so'zsiz ravishda amalga oshiradi. Qattiqqo'llik bilan muhokama qilmaydi. Aynan shunaqa rahbarlar, aynan shunaqa hokimlar kerakligi sababidan ham u o'z o'rnida mustahkam bo'lishi mumkin. Mana omma Shuhrat G'aniyevni asosan uning hijob va soqolga qarshi aytgan gaplarini muhokama qilmoqda, lekin hokim selektordan chiqqan audioni tinglab ko'radigan bo'lsak, hokim bir qancha inson huquqlarini toptaydigan fikrlarni ham aytib o'tgan. Masalan, yirtiq shimlarni, jinsi shimlarni kiymaslik va to'rtta mahalla raisini 5 sutka qamab qo'yish, ya'ni hokim bo'laroq u sudya vazifasini ham bajarmoqda. Nima deb o'ylaysiz, nega hukumat bunday o'z rahbarlik doirasidan, rahbarlik vakolatlaridan chetga chiqadigan hokimga nisbatan jiddiy chora ko'rmayapti? O'sha audioda matnli nimasi variantida ham juda ko'p narsalarni ma'lum qildi Shuhrat G'aniyev. O'sha hijob soqol borasida faollik ko'rsatgan deputatlarni ham kelajakda deputat bo'lishini aytib o'tdi. Bu juda ham ko'p narsaga aslida boshqacha rakurs bilan qarashga bizga sababchi bo'ldi. Va o'sha o'zini selektordagi so'zlari davomida Shuhrat G'aniyev O'zbekiston konstitutsiyasidan unchalik ham xabardor emasligi haqida menda gumon paydo bo'ldi. Chunki O'zbekiston qonunlardan o'zi qo'yilgan qanday kiyinish qonun qoidalari bordi. Aslida bunday emas, aslida bizda shaxs erkinligi daxlsiz hisoblanadi. Undan tashqari eng qiziq jihati, hozir boya aytgan gapim, aynan kim hijob va ro'mol masalasida faollik ko'rsatsa, o'sha deputat bo'ladi degan ibora ishlatdi. Bu kichik ibora balki ko'pchilik e'tibor bermaganda, lekin buni tagida ma'lum ko'p deb o'ylayman. Endi Markaziy saylov komissiyasi radio berdi bu narsaga. O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha bunaqa emas, mana bunaqa deb berdi-yu. Lekin hokimni o'sha gapi aslida vaziyat biz o'ylaganchalik emasmikin degan shubhalarni tug'di. Ya'ni
hokimlar saylov natijalarini hal qilishi mumkin. Endi bilmadim qanchalik ham, lekin ta'sir ko'rsata olish kuchiga ega ekanligi haqida bir tushuncha paydo bo'ldi. Bu qanchalik rost yolg'on bilmadim, lekin bu mana gap emas, bu hokimning gapini aytyapmiz. Va o'sha hokimning gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekiston mahalliy kengashlarida deputatlikka saylovlarga hokimlar bemalol ta'sir ko'rsata olishini ko'rdik. Ta'sir ko'rsatishga nisbatan tashabbusni ko'ryapmiz hozir shu gap bilan. Undan tashqari o'sha qamatib yuboramiz, yo'q qilamiz, buni olib borib 300 million qil. Bu qandaydir bir poshsholikka bir da'vogarlik deb bilaman, chunki Sudan mustaqil bo'lishi kerak o'zi aslida. Bilmadim, hokim qanchalik sudga ta'sir ko'rsata oladi, lekin gapirishidan sud va saylov tizimiga ta'sir ko'rsata oladigan kuchga ega ekanligi ma'lum bo'ldi. Ochig'ini aytsam, Shuhrat G'aniyevni chora ko'rilmaganligini men tushunmayman. Va men Senatning kechagi qarorini bugun ham hazm qila olmayapman. Chunki hatto Shuhrat G'aniyev o'zida xalqdan uzr so'rashga kuch topa olmadi. O'zi asosiy zarba, asosiy tahqirlash bu xalqni tahqirlash edi. Uni dinini, uni kiyinishini, uni libosini, bu millatga nisbatan qandaydir bir tahqirlash alomati deya aytishimiz mumkin. Shu sababdan senatorlardan uzr so'raganini mantiq bu yerda topa olmadim. Xalqdan uzr so'raganda ham ancha yaxshiroq, mantiqliroq bo'lardi. Lekin u o'yladiki, senatorlarni xafa qilib qo'ydim deb o'yladilar shekilli, bilmadim endi u odam tanlovi. Aynan nega jazosiz qolayotganligi sababi meni ham qiziqtiryapti, bilsangiz ayting. Senatorlar kechagi yig'ilishda bir qancha senatorlar Shuhrat G'aniyevni keskin qoralashdi, unga nisbatan jiddiy choralar ko'rilishini talab qilishdi, va lekin oxir-oqibat u shunchaki ogohlantirildi xolos. Bunday holat respublikadagi boshqa hokimlar, boshqa amaldorlarni jazodan quruq qolishga ishonchini oshirib yubormasmikan? Nafaqat bunaqa ta'sir ko'rsatishi mumkin, bu narsa aks ta'sir ham ko'rsatishi mumkin. Shuhrat G'aniyev ballast vazifasini bajarib berishi mumkin. Boshqa elita, o'zbek mansabdorlar elitasi orasida boshqa oddiyroq ayblar uchun ishdan ketayotganlar Shuhrat G'aniyevni misol keltirib, nega u turibdi-yu, biz ketyapmiz degan elitani o'zini orasida ham qandaydir bir tushunmovchiliklar, ziddiyatliklar, ishonchsizliklar paydo bo'lishi mumkin. Chunki bu xuddiki bir katta o'g'lini yaxshi ko'rib, qolgan farzandlariga yetarli darajada e'tibor bermayotganlik kabi baho bersa bo'ladi. Shunda bu qanaqadir bir ichki nizolarga ham olib kelishi mumkin. Mani fikrimcha bu balastdan qutulish kerak edi. Qo'yib yuborish kerak edi. Lekin boshqa tarafi borki, Shuhrat G'aniyev ushbu o'zini joyiga egallab turgan joyiga qattiq yopishib olgan sabab, chunki ko'p yillar davomida ko'pchilikka yoqmagan ishlar qilgan, ko'pchilikka norozi qilgan bo'lishi mumkin. Endi o'zini kasb vazifasi bo'yicha bo'lib turadigan holatlar. Shu sababli agarda u ishdan ketadigan bo'lsa, o'zini xavfsiz sezmasligi imkoniyati bor. Balki shu uchun ham u oxirigacha harakat qilyapti. Kimdan bo'lsa ham uzr so'ramoqda, ikkinchi marta uzr so'raydi, uchinchi marta ham so'raydi kerak bo'lsa. To'rtinchi marta ham so'raydi. Iloji boricha Farg'ona viloyati hokimi ko'proq bo'lib tursa bo'ldi. Lekin aynan bunday hokimlar O'zbekistonda juda katta kadrlar muammosi borligini ochib berdi. Hozir ko'pchilik aytyapti, mana blogerlar, jurnalistlar, sizlar tanqid qilyapsizlar, negativ axborotlarni ko'paytiryapsizlar deb, investorlar buni ko'rsa nima deydi, O'zbekiston imijini tushirmayapsizlarmi deb so'rashadi. Mani fikrimcha esa O'zbekistonni imijini mana shunday hokimlar tushirmoqda. Kechagi senatning yig'ilishidagi olingan qaror jamoatchilikni tinchlantirish uchun yo'naltirilganligi deyarli ma'lum, deyarli ochiq ko'rinib turibdi. Siz qanday o'ylaysiz, bu qaror zo'ravon Sulqonqich hokimni shunchaki jiddiy ogohlantirilishi ommani qanchalik tinchlantirishi mumkin? Qaysidir ma'noda omma tinchlandi. Bizda bir bag'rikeng xalqmiz,
keçirən bir xalqımız. Keçirdik mi, yolunu bilmədim, ləkin əncə tinçləndik. Üç günlük, Axborat Maydanada üç günlük reaksiya deyən qanun qayda vardı. Uşa, üç gündən ki, xoxləgən mavzu, zəsəkiyyən özü əsəb gəti uğradı. Bana bu günlə, üçüncü gün, şurada hər bir mavzusu, iştəmək qanunlarda qarib düşdü. Yəni, müxakəmə böylətdi, ləkin, keçəki, yox ki, ötkən kungi dərəcədə imaz. Ötkən müxakəmələr bulmayıb. Demək, senat qaysıdır mağlandı, öz maqsadı erişdi? Senat doğrudan-doğru maqsadı erişdi, əgər maqsad şu bəsə. Bundan ki, künuzda ilan qılınqən, əndaşmasan künuz, hər xil platformada ilan qılınqən, prezidentin oqtuvçi və sportçilərə mükafatlar tatırlaşmalı olsun, Romolla yolu çıxı kilişi həm, davlatın, hükumatın pozisiyası aslında başqa çəkərləgini malum qıldı, signal verdi, ən çəkdə işləndirişdi. Və qaysıdır mağlandı, Aynan Shuhrat Ghaniyev mavzusu bostu-bostu bo'ldi. Nima deb o'ylaysiz, aynan soqol, hijob kabi diniy atributlarni yo'qotish bilan jamoatchilikdagi ma'lum radikal kayfiyatli odamlarni kamaytirish mumkinmi? Ya'ni radikalizm kayfiyatini bosilishi mumkinmi? Yo'q, mening fikrimcha bunday kampaniya bo'layaptimi yo'qmi, bu haqida aniq ma'lumotga ega emasman, lekin bunday qo'polliklar, hijob yoki soqolga nisbatan bunday keskin munosabatlar bu dini radikalizmni kamaytirmaydi. Bu dini radikalizmni ko'payishiga sababchi bo'lishi mumkin, chunki dindorlar orasida shu narsani adolatsizlik deya baholanib, ularning ichida ushbu tadbirlarni uyushtirayotgan shaxslarga nisbatan yoki tizimga nisbatan nafrat tuyg'ularini oshiradi. Bu esa menimcha hech kimga kerak emas. Tushunishim bo'yicha so'nggi paytlarda O'zbekistonda diniy fon ko'payganligi haqida diniy fon ko'payishi orqali qandaydir bir xavf paydo bo'lyapti degan tushuncha yaralmoqda. Lekin diniy fon bilan bunday kurashishni men tavsiya qilmagan bo'lardim. Diniy fon bilan boshqacha nozikroq usullarda kurashgan ma'qul. O'zbekiston aholisining 90% o'zini musulmon deb bilgan taqdirda qaraydigan bo'lsak, bu bunday aytaylik to'g'ridan-to'g'ri qo'polroq munosabatlar bu faqatgina aks ta'sir berishi mumkin. Va O'zbekistonni ichki va tashqaridagi imijini yaxshilashga foyda bermaydi, ta'sir qilmaydi. Balki o'sha diniy radikallarni birlashishga olib kelishi mumkin. Chunki adolatsizlik qaysidir ma'lum bir qatlamga nisbatan adolatsizlik o'sha qatlam vakillarini jipslashishga jiplasishga sabab bo'ladi. Bu esa ichimga kerak emas edi aslida. Balki umid qilib qolamizki, hukumat, politexnologlar, strateglar, politologlar, kuchli mutaxassislar bilan mutaxassislarning fikrini olib, ularni maslahatini olib, tavsiyalarini olib, diniy fond bilan keyingi harakatlarda boshqacha uslublarni qo'llaydi. Jamoatchilik senatni Shuhrat Ghaniyevni yetarlicha jazolamaganlikda ayblamoqda. Lekin bu joyda bir jihat bor, nozik jihat, ko'pchilik e'tibor bermagan. Senat hali shu paytgacha bunday qaror olmagan edi, ya'ni yuqori lavozimli amaldor, viloyat hokimiga nisbatan hech qachon jazo tayinlamagan edi. Kechagi bo'lgan yig'ilishda reglament va axloq komissiyasi raisi Iqbol Mirzoni o'zi ham tan oldi, ya'ni o'zi rahbarlik qilib kelayotgan komissiya ancha paytdan beri bu darajadagi ishni ko'rib chiqmagan. Nima deb o'ylaysiz? Balki jamoatchilik o'z harakati bilan, o'z fikrlari bilan senatni ham uyg'ota oldimikan? Shu bu yerda katta ijobiy tomoni ham bor senatning yig'ilgani. Endi jazoni qanchalik qattiq bo'lmagani bu boshqa masala. Senatni bu narsaga tezkorlik bilan reaksiya bildirgani bu yaxshi signal. Bu o'sha jamoatchilik fikri qandaydir darajada bo'lsa ham inobatga olinayotganligini dalolat. Komissiya a'zolari yetib kelishdi, senatorlar yetib kelishdi, jurnalistlarni to'plashdi va ushbu axborot berildi va bu axborot maydonida keskinlashuvni ancha tushirdi. Haqiqatan ham men o'sha shu mavzu boshlangan paytida salgina tahlik ostida qoldim. Chunki nimadir qandaydir bir agressiya boshlanishi xavfi yo'q emas edi. Shu kabi o'zim bloger sifatida ham agarda senatorlar chiqmasa, blogerlar o'zi ham yig'ilib qandaydir bir axborot maydonida foydalanuvchilarni, ijtimoiy tarmoqlarni, jamoatchilikni
tinchlantirish maqsadida birlashish niyatimiz ham bor edi bizani. Lekin yaxshi hamki mana bu blogerlarga ish qolmadi, senatni o'zi bunasini hal qildi. Nima bo'lganda ham bu yaxshi signal. Yaxshi signal. Mana endi Shuhrat G'aniyevni singari nima deydi, o'zi xon ko'lankasi maydon hokimlarini vakolatini kamaytirish uchun mahalliy hokimlar, hokimliklar uchun saylovlarni tashkil etish qanchalik yaxshi natija beradi deb o'ylaysiz? Bu natija berishi aniq. Undan tashqari mahalliy kengash deputatlarini mavqeini ko'tarish kerak. U mahalliy kengash deputatlari raisi hali hokimlar o'zi. Bu noto'g'ri, chunki davlat bo'linishi prinsiplariga zid. Chunki parlament hukumati kengashi tepasida ijro hokimiyati vakili turishi bu davlat bo'linish prinsipiga mutlaqo zid narsa, lekin hali bu narsa saqlanib qolmoqda. Kelajakda bu narsa o'zgaradi deyishganini kutamiz. Keyingi masala, agar saylovlar bo'ladigan bo'lsa, menimcha bu ijobiy o'zgarish bo'ladi. Agarda saylovlar mustaqil va shaffof, xolis kechsa.